assalomu alaykum barchaga do'stlar bugun sizlar bilan uh, sensor sistema haqida gaplashamiz uh, bugun asosan demak umumiy kirish qismlari haqida to'xtalib o'tamiz ho'p sensor sistema nima degani sensor degani sens degani ingliz tilidan tarjima qiladigan bo'lsak bu sezmoq his qilmoq degan ma'noni anglatadi sensor degan so'z bo'lsa demak aynan shu his qilish yoki biror narsani tana bilan anglash jarayonida qatnashadigan a'zolar yoki reseptorlarni biz aynan sensorlar deymiz endi butun sensorlar butun tana bo'ylab tarqalib joylashadi yoki mahalliy biror joyda lokatsiyada joylashishi mumkin hammasi birga bo'lib nima sensor tizimi ya'ni atrof muhitdan bizga ma'lumotlarni o'zlashtirib unga kerakli javobni bera olishimizga yordam beradigan ya'ni, yani ma'lumotlarni atrof muhitdan tanaga o'zlashtirishida yordam beradigan tizim Sinto, sensor tizim hisoblanadi endi sensor tizimda biz nimalarni bilamiz misol uchun butun tanamizda tarqoq joylashgan sensor tizimlar bor mana qanaqa og'riqni sezish siypalash issiq sovuqni sezish va undan tashqari undan tashqari maxsus sezgi a'zolarimiz bor misol uchun mana hid bilish ko'rish eshitish tam bilish bular demak maxsus sezgi a'zolari ya'ni ular butun tanada tarqoq joylashmagan maxsus nima lokalizatsiyada maydonda joylashgan bo'ladi endi aynan shu mana shu sezgi sistemamiz sensor tizimimiz albatta maxsus retseptorlar bilan ishlaydi retseptor degani <coughs> nima kelayotgan tashqi muhit ta'siri hisobiga qo'zg'alib tanaga nima Uh, maxsus potensial hosil qilib retseptor potensial hosil qilib tanani shu uh, tashqi ta'sir bilan nima qiladi tanishtiradi tashqi ta'sirni tanaga o'tkazib uni sezishida yordam beradi yani endi retseptor guruhlari bor tegishli birinchi guruhimiz mexano retseptorlar mexano deganda demak ko'proq qanaqadir mexanik harakat nazarda tutiladi ya'ni tanaga kelib nimadir tegishi yoki boshqa boshqa ya'ni yoki o'zimizni harakatlanishimiz shunga o'xshash misol mana paxiniy tanachalari bor paxiniy tanachalari terini eng tubida joylashgan tuzilma hisoblanadi asosan bu tanada vibratsiya bilan yani mana tanaga kelib turib demak vibratsiya bilan undan tashqari qisman tanani harakat jarayonida muhim sezgi a'zosi hisoblanadi keyingisi nima bo'g'im retseptorlari bo'g'im retseptorlari bo'g'imlarda joylashgan retseptorlar hisoblanadi bizda ko'proq buni biz misol tariqasida bu retseptorlar bizga harakatda va harakatni to'g'ri nazorat qilishda yordam beradi misol mana inson ko'zini yumdi lekin zinadan qadamma qadam ketishi mumkin bo'ladi mana shu harakatni tartibli harakatda mana shu bo'g'im retseptorlari ham muhim rol o'ynaydi keyingisi muskul retseptorlari bor bu muskul retseptorlari mana bu muskullarimizni tartibli harakatini ta'minlab beradi misol mana mana bu retseptor orqali aytaylik bitseps qisqarsa mana bu harakat orqali bu demak miyaga bosh alaginga orqa miyaga aytaylik qisqarish buyrug'ini qisqarayotgani bu haqida buyruq yuboradi endi buni qisqartirishimiz uchun mana bu uch boshli muskulimiz bo'shashishi kerak mana shu holatda kombinatsiya ishlashi uchun mana bu muskul retseptorlari ham juda ham muhim hisoblanadi keyingisi tukli retseptorlar tukli retseptorlar bular siliar hisoblanadi ya'ni o'siqchali retseptorlar ularni u yoqqa bu yoqqa tebranishiga qarab turib nima tana sezib oladi misol mana tukli hujayralar qayerlarda bor ichki qulog'imizda bor va Ve vestibar apparatda bor ya'ni uni ichida suyuqlik tebranadi yoki suyuqlik u yoqqa bu yoqqa harakatlanadi o'sha vaqtda mana bu nimani tukchalarni qo'zg'atib tanaga impuls yuboradi yani endi baro retseptorlar bor baro retseptorlar karotit sinus a, ya'ni mana bu uh, tashqi va ichki uq arteriyasi ikkiga bo'linib ketgan sohada karo sinus bor uh, aynan shu sinusda joylashgan retseptorlar bu baro retseptorlar asosan bu qondagi gazlarni nima parsial bosimini sezadi endi bu demak mexano retseptorlar ya'ni shu retseptorga qanaqadir nima ta'sir bo'lishi kerak mexanik ta'sir bo'lishi kerak endi uh, keyingisi foto retseptorlar foto retseptorlar bu demak yorug'lik hisobiga qo'zg'alish namoyon qiladi va yorug'lik hisobiga ranglarni ko'rishga yordam beradi asosan demak ko'z sport to'rt pardasida retinada joylashgan bo'ladi bu foto retseptorlar bu haqida ham batafsil gaplashamiz keyingisi hemo retseptorlar nomiga ko'ra hemo deganda biz ko'proq kimyoni tushunamiz demak qanaqadir kimyoviy mahsulotni sezadi yoki kimyoviy ta'sirlovchini sezadi misol mana og'zimga kimyoviy modda tomizdim achchiq ekan demak ta'm bilish kimyoviy retseptor hisoblanadi hemo retseptor hisoblanadi xuddi shu tartibda uh, tanaga ta'sir qilayotgan tuzilma nima qanaqadir kimyoviy mahsulot bo'lishi so, kerak misol mana hid bilish efirlarni hid bilish orqali demak retseptorlarga kimyoviy efirlar ta'sir qiladi tam bilish hozir aytib o'tganimizdek osmo retseptorlar ya'ni qondagi natriy uh, ionini uh, miqdorini yoki gidrokarbonat ionini miqdoriga qarab turib qo'zg'aluvchi retseptorlar hisoblanadi bu ham kimyoviy hisoblanadi va nima kislorod retseptorlari bor karotid sinusda joylashgan bular ham albatta kislorodni <coughs> miqdoriga qarab turib nima qo'zg'alish oladi keyingisi nima og'riq va harorat retseptorlari bu og'riq retseptorlari not setseptorlar ya'ni harorat retseptorlari ikkalasi nima umumiy holatda notsetseptorlar deyiladi bu guruhga mansub retseptorlar asosiy vazifasi demak og'riqni tanaga tekkan og'riqni va nima haroratni issiq sovuqni sezishimizga yordam beradi endi bu retseptorlar bilan tanishib oldik ya'ni bu retseptorlar asosiy sezgi nuqtasida ya'ni tashqi muhit bilan tana to'qqinashadigan nuqtada joylashgan bo'ladi demak birinchi bosqichda işte, demak nima aytaylik mana bu retseptor haqida gaplashib oldik demak bu retseptor retseptor endi keyingi bosqichga o'tamiz retseptor haqida gaplashganimizdan so'ng endi shu retseptordagi qo'zg'alishni nima bosh miyaga uzatish kerak bo'ladi yoki orqa miyaga yoki bosh miyaga uzatish kerak bo'ladi uzatish jarayonida bizga nima tolalar muhim rol o'ynaydi nima tolalar muhim rol o'yna beradi aytaylik mana bu uh, orqa miya segmenti bo'ladigan bo'lsa uh, bizni nima uh, uh, asosan bizni demak sezish jarayonida muhim rol o'ynaydigan orqa miyadagi narsamiz orqa shox hisoblanadi chunki orqa shox orqali biz asosan sezgi funksiyasini nima qiladi ta'minlaydi endi oldingi shox bor oldingi shox bu asosan harakat funksiyasini ta'minlab beradi demak endi hozir biz mana bu nimani tolalar haqida gaplashishimiz kerak bo'ladi demak tolalar asosan uch turli bo'ladi a tipli b tipli va s tipli uch xil tola bor nima uchun bunaqa turlarga bo'lyapmiz aytaylik e mana bu tolani kesib oladigan bo'lsak aytaylik e bu tolani mana bu aytaylik e asosiy nerv tolasi va nima judayam qalin mana judayam qalin e miyelin pardalar bilan o'ralgan bo'lsa ya'ni bu tola yo'g'on bo'lib ketadi qalin bo'lib ketadi va judayam nima miyelinlashgan bo'ladi nima ilashgan bo'ladi demak bu tolalarni biz nima a tipli tolalar deb ataymiz demak <coughs> bu tolalar impulsni nima judayam tez o'tkazadi misol endi a tipli tolalarni o'zi ham nima guruhlarga bo'linib ketadi alfa betta gamma delta endi aytyaptiki a tipli ya'ni qalin te impulsni tez o'tkazadi harakat potensialini nima harakat tez harakatlanishini ta'minlaydi alfa tipli tolalarimiz asosan mushaklarda juda ham keng tarqalgan hisoblanadi yani, endi bu tiplar ikki xil bo'ladi ya'ni bu retsept mana bu alfa tolalarimiz ikki xil bo'ladi demak birinchisi muskullarda joylashgan tipi bor ikkinchisi bor nima paylarda joylashgan tipi bor paylarda joylashgan tipi bor mana shu demak bu muskullarda joylashgan tolalar demak bitta muskulni qisqartirsa ikkinchi muskulni bo'shasishini ta'minlaydi muskulni qisqarish jarayonini nima qiladi nazorat qiladi paylarda bo'lsa paylarda mana bu mana shu muskul kelib birikkan mana bu paylardagi asosiy nima qisqarish bo'shashish jarayonidagi nazoratni ta'minlab beradi endi paylarda tizim teskari ishlaydi ya'ni bitta muskulni payi qisqargan vaqtda nima ikkinchi muskulni payi bu muskulni tormozlaydi ya'ni qisqargan muskulni payi tormozlanadi keyingi muskulni payi nima qiladi qo'zg'alish jarayonini boshlaydi endi demak bunda asosan nima alfa tolilar keyingisi nima betta tiplilar betta tiplilar asosan teginish ya'ni siypalash va nima bosimni his qilishda muhim rol o'ynaydi betta tipli tolilar keyingisi gamma. gamma gamma tipli tolilar muskul harakatida hozir gaplashdik muskul harakatida muhim rol o'ynaydi delta tipli tolalar bo'lsa og'riqda haroratda va siypalash teginish jarayonlarida e, muhim e, to tolalar hisoblanadi ya'ni aynan mana shu sezgi sezgidan hos, eh, hosil bo'lgan harakat potensiallarni nima qiladi orqa miya yoki bosh miyaga uzatilishida muhim rol o'ynaydi keyingisi nima betta tipli b tipli tolalar b tipli tollar e, unaqa emas b tipli tolilar o'rtacha miyaliylashgan ya'ni miyalin pardasi unaqa qalin emas aytaylik bir qavat miyelin pardasi bor xolos o'shaning uchun bularni o'rtacha tovrilar deymiz o'rtacha torilar demak bularda tezlik ham o'rtacha bo'ladi va nima uh, harakat potensialini o'tkazish ham o'rtacha bo'ladi endi bularga asosan pre ganglianar vegetativ nerv sistemasi torlari kiradi biz vegetativ nerv sisemasida gaplashdik torasi bor va ar tolasi bor hozir bu yerda demak preganglionar tola haqida ha, gap ketyapti demak bu nima b tipli bo'ladi keyingisi s tipli tola s so tipli tola umuman nima miyalin pardasiga ega bo'lmaydi miyalinlashmagan bo'ladi bu degani impulsni judayam sekin o'tkazadi chunki miyalin parda qancha g'alin bo'lsa tez o'tadi impuls miyalin parda o'rtacha bo'lsa o'rtacha tezlikda o'tadi miyalin parda bo'lmasa impuls judayam sekin o'tadi yani. endi yani bularda asosan s so tipli tolalar qayerlarda bo'ladi demak bu sekin og'riqda qanaqa masalan o'tkir tig'i bilan biz tanamizda tez og'riq paydo qilamiz endi sekin og'riq demak tanaga bosim berib sekin asta bosim shu bosim o'tkirlashgandan keyin nima og'riq yuzaga keladi sekin rivojlanuvchi og'riqni sezishda nima nimastipli tolilar muhim rol o'ynaydi endi o'tkir og'riqda mana hozir gaplashdik delta tipli tolilar muhim rol o'ynaydi keyingisi nima post tola ya'ni tugundan keyingi joylashgan vegetativ nerv sistemasi tolalari hammasi nima stipli miyelillashmagan tipli toglalar bo'ladi demak bular nima nerv sistemasida joylashgan tolalar endi agar mana shu tolalar orqali mana shu tolalar orqali impuls keladi impuls kelgandan so'ng mana bu joyda demak mana shu joyda ikkita tola hosil bi'ladi aytaylik mana bu birinchi tolamiz chunki orada bitta oraliq neyron bor mana bu tolamiz aytaylik nima harakatni ta'minlab beradi ya'ni shu sezgiga yarasha misol uchun qo'limga biror narsa sanchisa qo'limni tezda tortib olaman demak bu nima qisqa halqali refleks deyiladi va nima tezlik bilan javob beramiz keyingisi bor mana bu bu asosan mana krit, krit, bu oraliq neyronlar bor oraliq neyronlarga misol uchun rensh kiritishimiz mumkin bo'ladi yoki boshqa tupdagi oraliq neyronlarni kiritamiz bu oraliq neyronlar ham nima asosan funksiyasi tormozlash jarayonida muhim rol o'ynaydi oraliq agar aytaylik sezgi ta'sir sezgi ta'sir refleksdan so'ng u nima ekan deb turib uni nimaligiga qaraydigan bo'lsam nima bo'ladi bu tog'ladan hosil bo'lgan impulslar qarama qarshi tomonga o'tib nima yuqoriga qarab harakatlanib ketadi yuqori deganda albatta bu bosh miya po'stlog'iga qarab chunki o'sha joyda analiz sintez jarayoni amalga oshadi demak bu asosiy demak sezgi yo'llari demak tez harakatlanish uchun ya'ni tez harakat ya'ni tez javob reaksiyasi uchun mana bu kichkina halqa uzoq javob reaksiyasi uchun nima bosh miyaga boradi analiz sintez qilinadi qaytib kelib keyin harakat mana oldingi shoxga o'tib keyin javob reaksiyasini amalga oshirishi ham mumkin bo'ladi demak bu asosan nerv sistemasida qatnashuvchi retseptorlar va tolalarni turlari edi